Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Va nihoyat mashinani berib yuboradigan vaqt keldi. Do'stlar, Land Cruiser'da bu Evoque bu mashinani xudo xohlasa o'quvchilarimdan bittasiga men sovg'a qilaman deb va'da berib qo'yganman. Hozir do'stlar, bu haqida emas. Juda ko'pinglar sizlar meni kommentariyada ham mana Instagramim chiqdi, Instagramimga ham juda ko'p yozyapsizlar. Nexia qachon o'ynaladi? Qachon Nexia o'ynaladi? Qachon biz Nexiani yutib olamiz deb. Do'stlar, mana shu bugun aytib o'tiladi, mana shu videoda. Nexiani absolyutni bepul o'ynab yutib olishingiz mumkin. Uning uchun shartlari juda ham oson. Men hozir hammasini tushuntirib o'taman. Nexia qaysi tarafda, Bahlo? Bu yerda ketdik. Hozir Nexiaga borguncha gapirib o'taman. Demak, qaranglar do'stlar. Nexiani yutib olish uchun bu oddiy YouTube'ga kirasizlar, Rustam Rahmonov deb terasizlar YouTube'da. Mani kanalimga kirib, shu kanalimda ikkinchi live kanalim bu. Shu YouTube kanalimni kirganlarda сразу live kanal turadi. Live kanalimga kirasizlarda, o'sha tepasida kanali degan joy bu. Kanal degan joyga o'tasizlar, o'sha yerda 70 ta bizning sponsorlarimiz bor, 70 ta kanal. 70 ta kanalga birinchi obuna bo'lib chiqasizlar, keyin qo'ng'iroqchani bosasizlar obuna bo'lgan payt. Har bitta kanalni videosiga kirib, eng oxirgi videosiga Hachu Nexia deb yozasizlar. Mana shu Nexia'ni do'stlar, biz obunachilarimizga bepul sovg'a qilamiz. Bepul, absolyutno bepul mana shu Nexia'ni sovg'a qilamiz do'stlar. Nexia Hachu qaltqedi. Ha, qo'xonadami? Hamayli hozir keyin pahlavon chiqib yana ko'rsatadi. Dokumenti, kaltlari hammasi joyida. Mashina oddiy qilib aytganda zver. Ну, Nexia qanaqa mashina bo'lishi mumkin? Hammangiz o'zingizlar bilasizlar. Bu mashina bilan nima qilish mumkin Sankt-Peterburg shahrida yoki Moskvada? Bu mashina bilan do'stlar, bemalol kuryerlik qilishingiz mumkin. Kuryerlik qilgan bo'lsa, o'zi kuniga 3000, 4000 gacha bemalol topishyapti. Yandex dostavkalarda kuryer bo'lib ishlasangiz. Buni do'stlar, bu haqida xohlasangizlar videorolik qilamiz, o'shani ko'rasizlar. Demak, yana bir marta tushuntirib o'tmoqchiman. Mashinani yutib olish uchun nima qilish kerak? Eng muhim gap qachon o'ynaladi. Kellar do'stlar, yangi yildan oldingi 26-chi chislo kuni g'olibni aniqlaymiz. 26 dekabr kuni qanday bo'ladi? 26 kuni g'olibni aniqlaymiz. Nexia'ni g'olibini. Sizlarni oldinglarni. 6 kun vaqt bor. 6 kunning ichida qiladigan ishinglar. Mani Rustam Rahmonov glavniy kanalimga kirasizlar. Glavniy kanalda shuna ikkinchi kanal turibdi. Ikkinchi kanalga o'tasizlar. Rustam Rahmonov live kanalga o'tasizlar. O'tib teppaga kanal degan joyga kirasizlar. 70 ta bizni sponsorlarga obuna bo'lib chiqasizlar va qo'ng'iroqchani bosasizlar. Eng oxirgi videosini tagiga Hachu Nexia deb telefon raqamingizni yozasizlar. Bo'ldi, sizlardan kutiladigan narsa shu. Har bitta videoni tagiga, eng oxirgi videosini tagiga kanalni Hachu Nexia telefon raqam. Bizni sponsorlarga esa hozir shu narsani aytib o'tmoqchimanki, video dabayt qilmay turasizlar. Hatto 26-chi slogacha. Agar kimda kim video dabayt qilsa, uni kanali ну, oddiy qilib aytganda qatnashmaydi. Keyingi kanalda biz rozgirishda yutib olgan insonni aniqlaymiz. Do'stlar, shartlar juda ham oson, juda ham oson. Hozir hammasini o'zingizlar ekranlarda yana bir marta ko'rdinglar. Faqat shu sizlardan talab qilinadigan narsa. Bemalol Nexia'ni yutib olishingiz mumkin. Agar yana uzoqdan kimdir mashinani yutib olishi mumkin yo boshqa, uni kelishamiz. Misol, balki pulini tashlab berarmiz. Balki agar Peter Moskvasi kelib bemalol Nexia'ni olib ketishingiz mumkin. Nexia na samom dele zverskiy mashina, o'zimizni milliy GM'ni mashinasi. Yana keyin shu narsani aytib o'tmoqchiman, bu ham muhim. Agar Nexia haqida o'zingiz farqlon keladi, polni ko'rsatadi ichlarini. Sizlarga yana bir narsa aytmoqchimanki, hozir bu YouTube giveaway'imizning ikkinchisi bu. Ikkinchisini mana xudo xohlasa 26-chi to'kuni tugatamiz. YouTube giveaway'imizning 3-chi qismini boshladik. Hozirgi kunda faqatgina 20 ta joy qolgan do'stlar. Qolgan to'li bo'ldi, 20 ta joy qoldi. 20 ta joyga aynan bittasini siz egallashingiz mumkin. Bunda biz sizga
boshlang'ich kanalingizga boshlanishiga start berish uchun juda ham qulay bo'ladi. Nima uchun? Kanalingizda qanaqangdir bo'l, podpischiklar bo'ladi-da, 3000 dan 5000 gacha va'da qilyapmiz. Xudo xolisa podpischik bo'ladi shuncha. Shuncha podpischik bo'lgandan keyin eng muhimini qaranglar. Shunchalik podpischik bo'lgandan keyin sizlar o'zingizlarni YouTube'da qanaqangdir karyeralarni boshlasangiz bo'ladi. Mana biz qisqa muddat ichida YouTube'dan nafaqat men, boshqa blogerlarni ko'rsanglar, topovi blogerlar hayotda o'z o'rnini topishdi va YouTube'da juda ham chiroyli kontentlar qilyapti, shu bilan bir qatorda o'zi ham qanaqangdir lichnost bo'lib qolyapti. Так что, do'stlar, agar siz bizni YouTube giveaway'imizni 3-siga sponsorlik qilmoqchi bo'lsangiz, telefonda telefon raqamlarida ekranlarda ko'ryapsizlar. Bemalol shu raqamlarga murojaat qilib, biz YouTube giveaway'imizga qatnashishingiz mumkin. Так что, hammaga omad. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. YouTube giveaway'imiz 26-slot kun, 26-dekabr kuni Nexia egasini aniqlaymiz. Hammalarga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hech qachon tark etmasin. Nexia haqida ko'rib ozgina qiziqing.